The Fitness Time kursa doğru. Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar va Fitness Time ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Mana sizlar bilan bir haftadan so'ng ko'rishib turganimdan yana bahoyatda xursandman. Aziz tomoshabinlar, bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan yoshi kattalarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Bugungi suhbatimiz esa bodybuilding va fitness bilan shug'ullanib, tik qomatlik yuradigan insonlar haqida suhbatlashamiz. Avvalo nima uchun 70-80% bodybuilder bilan shug'ullanadigan insonlar qomatini mana shunday qilib yuradi. Buni asosiy sababi umurtqa pog'onaning tekisligida. Ya'ni zalga kelgan inson boshida bunday qilib yurmaydi hech qachon. Haqiqiy murabbiy unga, ya'ni shogirdiga aitsa, qomatingni tekislab yur desa, haligi shogird, ya'ni yangi boshlagan inson tekiz yürüyüşe hareket kıladı. Çünkü sport bilan şugullanmayan insanın umurtka pohonası zayıf boladı. Yani en pastegi umurtka zayıf boladı. Anlaşın akıbatı da manlaşın diye bükçü işler boladı. Yok ki maşinada köp oturadı, yok ki işhanada köp oturganı bayız. Manlaşın diye halette bükürü haletki kep kaladı. Bu cibilizir bilan 2-3 ay şugullansa kamatı tekizlenip kökürayı kötarılıştı, başlaydı. Bunun asasi sebepi nemedi? Ya'ni shug'ullanayotgan jarayonimizda muskullarimiz shakllanishni boshlaydi. Bodybuilding bu tana qurmoq degani. Shug'ullanayotgan paytimizda tanamiz qurilishni boshlaydi. Ya'ni biz qanday shug'ullansak, qomatimiz ham shunday quriladi. Chiroyli yurib shug'ullansak, chiroyli quriladi. Bukchaygan holatda shug'ullansak, bukchaygan holatda tiklanadi. Shuning uchun har bir murabbiy o'zini shogirdiga aytadiki, har bir mashq qilgandan keyin qomatingni ko'tarib yur. Ya'ni umurtqa pog'oningni tekis qil. To'g'ri, boshida 1 oy, 2 hafta og'rishi mumkin, lekin ma'lum bir muddat o'tgandan keyin o'zidan avtomatik ravishda qomatlar ko'tarilib, tekis yurishni boshlaydi. Buni ko'pchilik ko'chada ko'rganlar manmanlikka yo'yadi, ya'ni noto'g'ri qabul qilishadi. To'g'ri, manmanlik uchun ham 20% odam ko'tarib yurishi mumkin, lekin asosiy sababi shug'ullanib umurtqa pog'onani tekis qilgandan keyin avtomatik tarzda bu narsa ko'tariladi. Keyin yurishlar, mana bunday holatda yuriladi, mana bunday holatda yuriladi, lekin haqiqiy bodybuilder bo'lsa, shug'ullanayotgandan keyin qanot muskullari o'sadi. Orqadagi qanot muskullar o'sganini hisobiga yelkamiz iloji yo'q chiqadi tashqariga. Bo'sh holatda turganda ham qo'llar ikkita yonda turadi. Iloji yo'q bu narsani. Yopib yura olmaydi hech kim. Shug'ullanmagan insonning orqasi tekis bo'ladi-da, shug'ullangan insonning orqasi kengroq bo'ladi. Shuni hisobiga mana shu holatda ko'krakni ko'tarsa, chig'anoqlar ochilganga o'xshaydi, lekin o'zi xotirjam yuradi. Lekin manmanlik qilib yuradigan insonlarimiz ham yo'q emas. Shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, siz ko'cha-ko'yda bir bodybuilder bilan shug'ullangan, qomati chiroyli inson bo'lsa, u hech qachon ataylab yurmaydi. O'zi xotirjam yurganda ham siz tashqaridan qarasiz, manmanlik qilib yurganga o'xshaydi, lekin o'zi aslida unaqa emas. Uni asosiy sababi qanot muskullari katta bo'lib ketganligi xolos. Yana bir masala, yosh muxlislarimiz yana savol berishyapti. Ko'kragim 2 xil bo'lib qopti, qo'lim 2 xil bo'lib qopti, oyog'im 2 xil bo'lib qopti. Inson zoti shunaqa 2 xil yaralgan. Hech kimi qo'li, ko'kragi bir xilda emas. Shug'ullansangiz ham, shug'ullanmasangiz ham. Mana misol, meni qo'lim ham 2 xil. 1 santimetr farq qiladi. Ko'krak qafaslari ham xuddi shunaqa. Uni shug'ullanib bir xil qilib olishning iloji yo'q. Shuning uchun diqqat bo'lishning hech qanday hojati yo'q.
Çünkü taşkardan karagan insan gibi bilinmeydi. Fakat o'zingiz uchun sal bilinadi xolos. Bu hamma insonda shunaqa. Shundayken fitness bilan muntazam ravishda shug'ullanib, qomatingizni hamisha chiroyli qiling. Bir muxlisimizdan savol keldi. Sport bilan shug'ullanib sigaret chekishni tashlasam bo'ladimi? Sport yordam beradimi bular? Albatta bo'ladi. Sport zaliga kelgan 70% inson chekishni tashlaydi albatta. Sababi nimada? Qanday qilib tashlasa bo'ladi? Sportga kelib shug'ullansangiz, siz o'pkalaringiz birinchi navbatda qiynaydi. Tez hansirashni boshlaysiz, kislorod yetmay qoladi. Siz qiynalganingizni ko'rib, keyin o'zingiz tashlashga qaror qilasiz. Bir oy, ikki oy shug'ullanganingizdan keyin siz albatta tashlaysiz. Sizga qunt qilasiz, men ishonaman albatta, chunki mani o'zim shogirdlarim ham sigaret chekardi, nos chekardi, shularni chekib yurib oxiri tashagan. Men o'zim guvohi bo'lganman, rostdan ham tashagan. Sport bilan shug'ullansangiz, sigaret va nos chekishning xohishi o'z-o'zidan yo'qoladi. Sekin-sekin yo'qotvorsiz bo'ladi, men sizga albatta ishonaman. Keyin yana bir murojaatim yosh muxlislarimizga. Sigaret, nos chekadigan yoki ichkilik ichadigan muxlislar bo'lsa, iltimos chekmanglar, ichmanglar. Sog'lig'ingizga faqat zarari bor xolos. Chunki kelajagimiz sizlarni qo'llaringda. Sport bilan muntazam ravishda shug'ullaninglar va fitness time ko'rsatuvini o'tkazib yubormanglar. Yana bir murojaatim bor. Hozirgi kunda avj olgan somatropnik gormonni iste'mol qilayotgan yoshlarga bo'ladi. Bu nima? Somatropnik gormon. Bu insonning tanasini rivojlantiradigan, gormonlarni o'zgartiradigan va tanaga qattiqlik beradigan va tanaga narsalar toshtiradigan gormon hisoblanadi. Hozir hamma zallarda bor. Ko'p muxlislar, ko'p yoshlar sport bilan shug'ullanayotganlar kimnidir tavsiyasiga ko'ra shu somatropnik gormonga o'rganib qolyapti. Men ishonaman albatta siz ham meni ko'ryapsiz hozir murojaatim. Gap o'z egasini topib oladi. Siz 20-25 yosh bo'lib turib somatropnik gormonga o'rganib qolyapsiz. Hozir to'g'ri, gormonlar zo'r ishlayapti, siz iste'mol qilyapsiz-da, sizda natija zo'r bo'lyapti. Men ishonaman to'g'ri, chunki o'zimizning zalimizda ham bor. 5-6 ta shu gormonni olib, iste'mol qilib yurganlar bor. Bu mahsulot qimmat mahsulot, taningizni o'zgartirib yuboradi, yog'laringizni butunlay eritib yuboradi. Muskullarni chiroyli chiqaradi, rostdan yaxshi narsa, lekin zarari juda ham katta. Uni qachon iste'mol qilish kerak? Yoshingiz 35-40 dan o'tgandan keyin o'zingizni somatropnik gormonlaringiz ishlashi susayganda, keyin iste'mol qilsangiz, ana shunda zarar sizroq bo'ladi. Hozir siz yoshsiz, 20-25 yashar bolalar shuni iste'mol qilyapti, chunki o'zim guvohi bo'ldim, ko'zim bilan ko'rganim uchun aytayapman. Men u narsani iste'mol qilmaganman, lekin doktorim bor o'zimi, androlog, u menga boshidan oxirgacha shu gormonlar haqida tushuncha bergan. Men o'zim miyamga singdirganman, xudo xohlasa 40 yoshgacha men gormonlarni iste'mol qilmayman. Uni asosiy sababi gormon olayotganlarning tananing orqa qismiga, ba'zi birlarining yuziga narsalar toshib ketadi. Nimadan? Jigar lat yegandan. Jigarimiz zo'r ishlamasa, top-toza bo'lmasa, albatta taningizga narsa toshadi. Shunday ekan, men oldini olib, mening vazifam sizlarga murojaat qilib, xohlasalar iltimos deb qilinglar, xohlasalar buyruq deb bilinglar, menga farqi yo'q. Lekin sizlardan iltimos qilib qolamanki, shu gormonlarga o'rganmanglar. Kimlardir tavsiyasiga ahamiyat berib yoki kimlardir tushunchasini olib o'z boshimchalik bilan qilmanglar, chunki bu rostdan ham xavfli narsa. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Aziz teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda biz yelkani old va yon muskullarini yorib yuboradigan mashqlarni sizlarga ko'rsatib beraman. Bittada natijasini o'zlaringiz sezasizlar. Mana aziz tomoshabinlar, aytib o'tganimdek, bugun yelkaga set mashqini bajaramiz. Ya'ni u set nima? 5 xil mashqni dam olmasdan ketma-ketligini ulab olgan holatda 5 xil mashq bajardi. Buning uchun bizga 2 ta 14 kilolik gantel, 2 ta 6 kilolik gantel, 1 ta shtanga va 1 ta 10 kilolik blind kerak bo'ladi. Hozir birma-birligini dam olmagan holatda sizlarga ko'rsatib beraman. Birinchi mashqimiz jim deb nomlanadi. O'rindiqda o'tirgan holatda yuqoriga tekis ko'taramiz.
12 marta ishlaymiz. Bitta gantelni qo'yib, ikkinchisini olamiz. Tekkiz o'tirgan holatda yuqoriga ko'taramiz. Bu ham 12 ta. Buni qo'yamizda. Tikka turib, fransuzki shtangamizni olib, ko'kragini ko'tarib, tirsaklar bilan yuqoriga ko'taramiz. Bu ham 12 marta bo'ldi. Endi keyingi mashqimiz 10 kilolik tosh bilan bo'ladi. Buni bitta oldiga, bitta chapga, bitta o'ngga. Bitta oldiga, bitta chapga, bitta o'ngga. Mana shu holatda 12 marta. İki madde oldu. Endi sonki 5. maşkımız. Orundaki oturup 6 kilolarını alalımızdı. Tek yüz oturgan halette aldı yok geldi. Bak ederiz. Mana shu bilan mashqlarimiz o'z nihoyasiga yetadi. 2 daqiqa dam olib, keyin yana 2 podxod ishlaymiz. Jami 3 podxod bo'ladi. Buni yangi boshlagan muxlislarga shart emas. 2 oy, 3 oy shug'ullanib, mashg'ulotiga o'zgartirish kiritish xohlagan muxlislar bo'lsa, ishlab ko'rishlarini tavsiya qilaman. Buning uchun yengilroq gantelidan boshlasangiz ham bo'ladi. Shtangani o'zidan boshlasangiz ham bo'ladi. Tumalak toshimizni 5 kilodan boshlasangiz ham bo'ladi. Yana 2 podxod ko'rsatib beraman, texnikalarga ahamiyat berib turasiz. 2 daqiqa dam olamiz. Mana 2 daqiqa dam oldik, endi ikkinchi podxodimiz bilan mana shu og'irliklar bilan ishlab qo'yamiz. İki marta işledik. Endi bittalini oza. İkinci maşkımızı yani uddaladık. Endi Fransuz kitiyaga tepege. Törünçü maşkımız 10 kiloli toş bilen köklerini kötarıp belli makyem şöp oldu ki 10 ge çap geber. Va so'nggi mashqimiz bizni qiynaydigan eng qiyin mashq o'zi. İki marta udaladık. İkinci patfotumuz ham o'z yakuniga yetdi. Yana 2 daqiqa dam olib, bitta patfot ishlab qo'yamiz. Mana 2 daqiqa dam oldik. Yana bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Bu mashqlarni uy sharoitida o'zingiz ham ishlasangiz bo'ladi. Qanday qilib? 5 kilolik baklashkalarni olasiz-da, 5 litrli baklashkalarni olasiz-da. Jim qilasiz 5 kilolik bilan.
va bittasini olasiz da tevaga ko'tarasiz. Keyin ikkita 5 kilolikni olasiz da yuqoriga ko'tarasiz. Va bitta 5 kilolikni olib, oldiga ishlaysiz. Va ikkita 2,5 kilolik, 2,5 litrlik baklavashkani olasiz da oxiriga mana shuni qo'shib qo'yasiz. Bu mahsulotlarni uy sharoitida ham bemalol ishlashingiz mumkin. Biz esa 3-chi patlamizni boshlaymiz. İkinci maşkımız. Songa qiyin mashg'imiz. Uchinchisi, mana shu bilan yelkalarimizga mashqlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, har bitta muxlisimiz bizga ishonganlar bu mashqlarni yo uy sharoitida yo sport zallarida ishlab ko'rishadi. Yana bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Uy sharoitida vazn tashayotgan opa-singillarimiz Instagram sahifa orqali murojaat qilishyapti. Nima iste'mol qilaylik, nima iste'mol qilmaylik. Hammalariga birma-bir tushuntirib o'tyapman iloji boricha. Lekin natija olayotganlari ko'p. Ular o'ylashyaptiki, bir oyda 5 kilo, 10 kilo vazn tashlash kerak. Yo'q. Bir xilgilar aytayapti, 20 kunda 4 kilo, 3 kilo vazn tashadim deyapti. O'zi aslida ayol kishi uchun uy sharoitida vazn tashlash 2 kilodan 4 kilogacha. Undan ko'p tashab bo'lmaydi. Nimagaki tanasi muskullari bilan tiklanishga ulgurmaydi. Shuning uchun bir oyda 2 kilodan 4 kilogacha uzog'i bilan bir oyda 4 kilo vazn tashlasangiz yetadi. Va yana qovurilgan shirinlik va xamir mahsulotlarini iste'mol qilmasliklaringizni tavsiya qilaman. Sabzavotlarni ko'p-ko'p yeyinglar. Agarda ko'rsatuvimizni qaysidir sonini o'tkazib yuborgan bo'lsalaring, marhamat Instagram sahifa orqali kirib bemalol tomosha qilishlaring mumkin. Chunki biz har ko'rsatuvimizni to'liq sonini Instagram sahifamiz orqali joylab boryapmiz. Mana siz tomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi ko'rsatuvimizda biz sizlarga yetarlicha maslahatlarimizni berib o'tdik va yelka mashqlari uchun ajoyib mashqlarni sizlarga bajarib berdik. Buning uchun hamkorimiz City Fitness Sport majmuasiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Sizlar bilan esa ro'parosa bir haftaga xayrlashib qolamiz. Yodingizda tuting, haqiqiy do'st bu dasturxon ustidagi do'st emas. Haqiqiy do'st bu sizning sog'lig'ingiz haqida qayg'urayotgan insondir. Shunday ekan, do'stlarimizni sportga jalb qilaylik. Ko'rishguncha. Oyog'im qayrilib ketdi. Bugun ko'rsatuvimizda biz kachoklarning yurishi haqida suhbatlashamiz. Kachokda o'zbekchasi bilmayman. Sport bilan shug'ullansangiz, siz avtomatik tarzda sigaret tashlashga qabul sigaret tashlaysiz. Shug'ullanaversangiz, sigaret chekishga xohish qolmaydi. Sizchagan operator bo'lib qoldim aka o'z.
Fitness time ko'rsatdi.